Deniyemeyi niyelersiz, faizlersiz, absolutni halol bo'ladi. Abloshkada ko'rgan gapinglar barchasi rost. 29500 va yana skidka, chegirmamiz bor. 40 necha mingdami-da bu mashina? Hozir 38 ming dollarga bosib yuboradigan joyi, do'stlar, ochig'i. Uyam lekin ko'rsalang arzon deb o'ylamaysizlar bu mashina. Assalomu alaykum, Barakot uz YouTube kanali qadrli obunachilari, do'stlar, omonmisizlar? Abloshkada ko'rgan gapinglar barchasi rost. Biz sizlarga buni asoslab berish uchun Jetour avtosaloniga kelganmiz. Orqamda ko'rib turgan Jetourlar, mana ko'rib turibsizlar, Dongfeng bor, Jetour 70 plus, bundan tashqari har xil avtomobillarda. Bahodir akamiz sizlarga tushuntiradilar. Bahodir aka. Va alaykum assalom. Sog' salomatsiz, kayfiyatlar, charchamaygina. Yaxshi bo'lsin. Alhamdulillah. Jetourdan video qildik, nasiya savdo haqida. Ko'pchilik tushunmagan buni. Shuning uchun bir oydinlik kiritish maqsadida sizga ya'ni avtomobillarni oldidan avtomobillarni kalkulyatsiya qilib tushuntirishingizni bir so'ragan bo'lamiz kommentariyalarga asoslangan holda. Xo'p, 70 plusimiz bor ekan. Buni naqdga qanaqa bo'ladi, nasiyaga qanaqa bir boshdan tushuntiramiz endi. Xo'p, bizani 70 plusimizni 1.5 turbina motori, narxi 31 ming. Naqdli avto kredit qiladigan bo'lsangiz 29500 i yana skidka, chegirmamiz bor, oke? Hozir kunda chegirma bor. Qanaqa chegirma shunda? Nechta pul chegirma beramiz? Klientlar kelsa o'zi aytamiz, oke? Narxni chiroyli qilib beramiz, viloyatdan yoki kelishganligisiga afsuslanishmaydi, oke? Barakot o'z nomini aytsa, xohlasa shunaqa, oke? Skidka bor, promo kodda do'stlar. Ishlatinglar. Bizda 70 plusi ikki xil pozitsiyasi bor, 1.5 i 1.6 oxirgi pozitsiyasi bor, oke? Fullovi komplikatsiyasi. Fullovi komplikatsiyasi oxirgi narxi 34500 o'zining narxi. Naqdli avto kreditga 33500 qolamiz, unga yana narxini kelishtirib qilib beramiz, oke? Skidka bo'ladi, ha? Skidka bor, oke? Skidka bo'ladi. Xo'p, nasiya savdoga necha foizni minimalni to'lov qilsa va o'rtacha tushadigan summani ayting, endi kalkulyator qo'limizga olmaylik-ku. Приблизительно aytaylik. Xo'p, 70 plusimizga g'idati 1.5 yilga to'lovlari 800 dollar mashina atrofida chiqadi. Undan ko'proq chiqadi. 50% to'lov qilsa, undagi shunaqa. Nasiya savdo, xudo xolasa halol bo'ladi, do'stlar. Endan tashqari Deniya meniya hamma narsasi, unaqa narsalar yo'q. Mana Deniya meniyalarsiz, foizlarsiz, absolyutni halol bo'ladi, do'stlar. Endi bular ham so'ra shariy tomonini so'rab joriy qilingan bu narsa. Dashingimiz bor bizda, to'g'risi dashing. O'zimizda ko'rsam mazza qilyapman. Haqiqatan chiroyli chiqqan mashina. Gap bo'lishi mumkin emas. Oldik Ablisovka boshqa deganda. Buni puli qanaqa ekan? Xo'p, buni narxi 31 mingligi bor. 31 mingligi bor. 29500 naqdli avto kreditga qilib beramiz. 29500 skidkasi ham bor. Skidkasi ham bor. Skidka bor, do'stlar. Kanaldan kelinglar, albatta do'stimiz sizlarga skidka qilib beradi. Pastdagi raqamlar aloqaga chiqishingiz mumkin. Buni ham ikki xil pozitsiyasi bor, oke, 1.5 i 1.6 bor. 1.6 33000 qilib beramiz. Naqdli avto kreditga 31500 yana narxini kelishtirib qilib beramiz, oke. Kelishadigan joyi bor. Joyi bor. Bunda spindan tushadi. Bu ham narxi bir xil, pastda. Pastda shuna narxi. Narxi bir xil, masalan 800 undan oshiqroq tushishi mumkin. 1.5 mingga qilsa. Hozir 3 yilga ham bormi shunda? Xo'p, 3 yilga yo'g'u, grubi 2 yilga qilib beramiz, oke. Grub 2 yil muddatga qilib berilsa, undan ham ozroq tush, arzonroq tushadi sizlarga. Ozroq muddat to'lov qilasizlar, bu tayin narsa endi. Bundan tashqari yana qanaqa ko'rsatsak bo'ladigan mashinalarimiz bor, aka. Xo'p, o'zidan 5 tunlarimiz bor, oke. Bu yerda 5 tunta 99imiz bor. 99 do'stlar, bu ham 55 naryoda bor. O'ziga yarasha. Xonjilar bor, 55lar bor aka. Bular ham hozir o'sha nasiya savdoga yuradimi? Bor, aka. Hamma modellar nasiya savdoga, hamma modelda yuradi. Endi ochiq misol uchun biz sizlarga bitta-bitta hisob-kitob qilib berishimiz menimcha kecha videoda cho'zgan bo'ladi, manfaatsizroq bo'lib qoladi. Shuning uchun mana aloqaga chiqishingiz ham mumkin, ko'rib turgan modellarni. Shuni bitta ko'rsatib o'taylik. Menimcha qulib shekilli bu. Ha, qulib ekan bu. Orqalari bilan bir ko'rsatib o'tamiz. Hozir kalitini olib chiqishsa, do'stlar. Fav zavodidan chiqadi, 5 tun, haqiqiy Xitoyda brendovi komplektatsiya, brendovi firmasi hisoblanadi bu, 5 tun. 21 diske balon. 21 rang, yana diske balon. Juda katta. Rang gap bo'lishi mumkin emas, rang. Turbina motor bo'ladi, bunda 224 ta ot kuchi. Avtoparkovkalar hamma narsasi bor, oke, bunda. Puli qancha buni? 43 ming, oke. 43 ming skidka bor. Skidkasi bor, oke. Skidka qilinadi, albatta, do'stlar. Keyin o'sha o'tda deb HS5ga anaqa bo'layaptiku-da, unga skidka ketyaptiku-dami yo tugab qoldim. Yo'q, skidka bor. Hozir necha pulida necha pul bo'lib qoldi shunda? 38 qilib beramiz uni. 38 ming qilib berilyapti. O'sha sizlar FVD pozitsiyasini bilgan o'sha Delimi minganda u 40 necha mingdami-da bu mashina? Hozir 38 ming dollarga
bosvoradigan joyi do'stlar, ochig'i. Men o'zim ham juda yaxshi ko'raman mashinani. Spesinga kelganimda o'tirib olaman. Nomerading o'ki. Nomerading to'g'risini sifati bo'yicha haqiqatdan o'z aytdim. Honji Xitoyda eng brendli kompaniyalardan bittasi. O buni ham nasiya savdoga qilib berilinadi. Hozirgi kunda skipga narxi xuddi shu bo'lib turibdi. 90 pluslarimiz necha pul edi? 90 pluslar 36500 qilib beramiz. 36500 skipga boring. Kreditga skidkasi bilan qilib beramiz. Skidkasi bilan qilib berilinadi. Endi hozir nasiya savdo haqida ozroq gaplashgan bo'ldik. Avtomobillarda narx-navolar ancha-ancha ma'lumot berdik. Pastdagi raqamlar aynan ushbu do'stimizniki. Aloqa chiqasizlar, sizlarni qiziqtirgan barcha savollarga baholi qudrat javob beradilar. Hozir eng arzon modelni ham bitta aytib o'taylik shu yerda. Eng arzoni bitta yo'q, Alshine bo'ldi. Alshine 23 million. U ham lekin ko'rsalang arzon deb o'ylamaysizlar, u mashinani ham albatta yo'q ekan. Ja bo'lsa rasmini joylab ketaman sizlar uchun. Ko'rasizlar, avtosalonda bu yurish-turishlari ashi tezkor mashina, o'zimga ham yoqadi u ham, ya'ni sportivniy qilib ishlangan mashina. Ko'rasizlar do'stlar, aloqaga chiqasizlar, sotib olsanglar, ishlaymiz desa biz bundan juda ham xursand bo'lamiz. Bahodirjon, sizga ham katta rahmat do'stim. Alloh tanjoningiz sog' qilsin, salomat bo'ling. Albatta, savdolashib olasizlar. Video haqidagi fikrlarni albatta kommentariyada yozib qoldiringlar. Biz uchun bu juda ham muhim. Kimi ko'yini to'lmagan bo'lsa, keyingi videolarda batafsillashtirishga baholi qudrat harakat qilamiz. Hammalarga rahmat.